Assalomu alaykum. Buldoz uchun maxsus Springdan boshlang'ich darslarga xush kelibsiz. Yana bir marta assalomu alaykumlar. Bugundan boshlab mana xudo xohlasa Springdan darsimizni boshlaymiz. Xo'p, Springning o'zi bu framework hisoblanadi. Shu Springni boshlashdan oldin library va frameworkning farqini bilsak bo'ladi. Bizda library degan tushuncha bor, ya'ni kutubxona. Qandaydir funksional kerak bo'lsa, o'sha tegishli kutubxonani olib, o'zimizning loyihamizga qo'shamizda, ishlatib ketaveramiz. Va bizda framework degan tushuncha bor. O'shalarni farqini bilib olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, mana shu maqolada o'zi chiroyli qilib tushuntirib qo'yilgan, lekin keyin shuni videodan biroz qarab o'tib ketsak. Xo'p, library ya'ni kutubxona nima narsa? Kutubxona bu ma'lum bir kichikroq ishni qilib beradigan bizda kodlar, klasslar, interfeyslar, enamlar to'plami. Masalan, biz PDF fayl yaratmoqchimiz. Biz o'zimiz nuldan shu PDF faylni yaratib o'tirishimiz shart emas. Osongina bizga shu PDF faylni yaratib beradigan kutubxona mavjud. Biz o'sha kutubxonani internetdan topib, Maven repozitoriyim yoki alohida kutubxona o'zini olib turib, loyihamizga qo'shib, o'sha kutubxonadan foydalansak bo'ladi. Yoki deylik, biz sizlar bilan GDBC darsida ko'rgandik, Java bilan ma'lumotlar bazasini bog'lash uchun bizga o'rtada dallol kerak edi, ya'ni shu kutubxona kerak edi. O'sha bizda GDBC driverimiz edi. O'shani alohida kutubxona edi. O'shani olib turib loyihamizga qo'shgan edik va bemalol o'sha klaster yordamida ma'lumotlar bazasiga ulanib, ma'lumotlarni olib borib, olib kelib konsolga chiqargan edik. Library bizda o'sha narsa, bu kichikroq bir kodlar to'plami bo'ladi. Va uni biz loyihaga qo'shib, o'sha loyihada foydalanib ketamiz. Xo'p, framework nima narsa? Framework bu shunday kattaroq maktabdagi narsaki, loyihamiz uni ustiga qurilgan bo'ladi. Ya'ni frameworkimiz bor va bizning loyihamiz uni ustiga qurilgan bo'ladi va shu loyihani unga moslashtirib, sekin-sekin qurib ketishimiz kerak bo'ladi. Mana bu nimada library'da bu kichikroq bo'lsa, kodlar to'plami bo'lsa, bu ham bir kodlar to'plami, ammo loyihamizni polni, ya'ni full mana shu frameworkning ustiga qurilgan bo'ladi. Xo'p, frameworkni o'zbekchasiga ramka deb tarjima qiladi. Shuning uchun agar siz Google Translatorda Spring frameworkni tarjima qilmoqchi bo'lsangiz, bahor ramkasi deb tarjima qilib beramiz. Ya'ni ramka bizning loyihamiz bor, loyihamiz bitta ramkaga olib oladi. Shu frameworkni imkoniyatlaridan kelib chiqqan holatda proyektimizni qurib ketaveramiz. Va bunga qo'shimcha tarzda biz yana loyihalarni, ya'ni library'larni qo'shimcha kutubxonalarga qo'shib ketsak bo'laveradi. Masalan, deylik, Maven'da 4 ta kutubxona ishlatilgan bo'lsa, mana shu 4 ta kutubxonani biz frameworkni ustiga qurilgan loyihaga qo'shib ishlatib ketsak bo'laveradi. Xo'p, bu oddiygina shularning farqi edi. Bizda Spring xudo xohlasa bu framework bo'ladi. O'sha frameworkni sizlar bilan, Spring frameworkni sizlar bilan o'rganishni boshlaymiz. Va har doimgidek, don't be silly and develop your brain.